To'rt partiya chiqaramiz, Murodjon. Videoni partiya. Oxirida ko'rib tursin. Ikkita oppoq, o'ta chiroyligidan kelgan bodomgulni. 3 500 000dan qo'yib beraman. 3 500 000 qo'yam bor. Bor. 3 million. Puliga ham arziydi, sifatiga ham arziydigan, zotiga ham arziydigan qo'yni qo'yib beraman. Aka, Bobur aka, bu shalpon quloq qayda oldingiz, Bobur aka? Murodjon, bu seleksioner odamni qo'rasidan chiqqan. Ha. Buni inasi ham bor, ana Hisor, o'zimiz eski urug' Hisorlar bor-ku. Akalar, bular ona bola ekan, mana qaranglar. Mana buni qaranglar, akalar. Murodjon, Shalpon quloq, mana qaranglar. Quloq qaranglar. Qulog'ini uchib ham ketadi qo'yib bersalar, qaranglar. Dembo multfilmda pildi qulog'i. Mana akalar, qaranglar. Shalpon qulog'idan boqaman deganlar bu aloqa chiqaverasizlar mana. Haqiqiy zo'ridan o'zim tarbiyalab olaman degan ukalarga bemalol tavsiya qilaveramiz. O'ta beg'amta qo'chqor. Mana jonivorni qaranglar. Silasan. Sochini haqiqiy noyobidan bor ekan, bir dona ekan, lekin haqiqiy zo'ridan shalpon qulog'idan ekan. Yoshidan ekan. Lekin zo'r bergan ekan. Jonivorni qaranglar, горбунosiga alohida ahamiyat berasizlar. Bu hozirdan Qulog'ini qaranglar, qulog'i nihoyatda uzun. Oldin yana ko'rsatib qo'yaylik, qulog'ini. Qaranglar, shalpon qulog'ini boqaman deganlar akalar aloqa ochib ko'rasizlar. Haqiqiy zo'ridan mana. Necha bunaqa oppog'idan ekan akalar, qaranglar. Bir jup haqiqiy zo'ridan. Mana akalar, xudo xohlasa, akalar, xudo xohlasa, Birinchi ishga telefon odam ishi bitadi, Murodjon. Birinchi telefon qilgan odamga Ha, bu qo'y narxi. Yana o'tib berdi akalar, joyi bor akalar. Kimga Aloqa qanaqa ochib qo'y ko'rasiz. kerak bo'lsa, telefon qilish. Bular arzon, serxaridor variantlarni topib qo'ydim. Hurmatli obunachilar, videoda erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Xudo xohlasa sizlarga foydali, manfaatli video qilib berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum qo'chqor boshqozlari, hurmatli obunachilar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz aka-ukalar. Akalar, xudo xohlasa bugun biz video syomkalarimizni sizlar uchun Namangan viloyati, Namangan tumani o'sha siz bilgan Tepa-O'rg'on shahridan olib boramiz. Akalar, videolarimiz yoqsa bittadan like tugmachasini akalar ayamaysizlar. Xudo xohlasa kanalda obuna bo'lmay ko'rayotganlar akalar obuna qo'ysalar, xudo xohlasa mana shunaqa videolar chiqarganmiz akalar, sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi akalar. Akalar, xudo xohlasa bugun har kunimizga birinchi kun, dushanba. Boshlangan kunlar akalar hammalaringga xayrli, barakotli o'tsin. Shu sonlarimiz 13-yil 2026-yil. Akalar, xudo xohlasa yana bugun arzonchi o'zimizni Bobur akamizni mini qo'y fermalarga kelganmiz. Akalar, videoda erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar, xudo xohlasa like bosib akalar qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bobur aka, assalomu alaykum. Ya, keling, va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Yaxshimi? Kelib qoldingizmi? Sog'lik yaxshimi? Ha, rahmat. Qo'zini birinchi partiyaga 12 ta zo'rini ajratib chiqarib qo'ydik. 11 ta urg'ochi, bir dona qo'chqori bor. Bitta qo'chqor ham bor. Ha, bitta qo'chqor mana siz qo'chqor. Mana. Bitta qo'chqor ko'rsating, qo'chqorni ham. Ha, obunachilar, bitta qo'chqori ham haqiqat danaga ekan, zo'r ekan, orqa boshlari ham qaranglar. Mana. Xudo obunachilar, xudo xohlasa qo'ylar mana soldat bo'lib terilib turibdi. Xudo xohlasa bitta qo'chqori, hammasi urg'ochi ekan. Bobur aka, bular haqida ma'lumot beraverasiz. Ma'lumot berishdan oldin necha marta qo'chqor beramiz bugun? To'rt partiya chiqaramiz, Murodjon. Videoni partiya. Oxirida ko'rib tursin. Ikkita oppoq, o'ta chiroyligidan kelgan bodomgulni. 3 500 000dan qo'yib beraman. 3 500 000 qo'yam bor. Bor. 3 million. Puliga ham arziydi, sifatiga ham arziydigan, zotiga ham arziydigan qo'yni qo'yib beraman. Akalar, erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar, xudo xohlasa. Bosinglar, tirsinlab tashlanglar, like bos. Like bosganlardan akalar Alloh rozi bo'lsin, xudo xohlasa 3 500 000lik qo'ylar ham bor ekan akalar, xudo xohlasa. Xo'p, Bobur aka, bularni necha oylikka beramiz? Murodjon, buni oldi 7 oylik. Oldi 7 oylik, ha? 7 oylik плюс минусga olishaveradi. Плюс минусga olishaveradi. Bo'y-basti nima deymiz? Bo'y bastlari 70 ga olishaversin. 70 ga olishaveradi, ha? Mana akalar, xudo xohlasa 70 ga bo'y-bastini olaver ekansizlar. Haqiqiy zo'r. 70 dan baland. Ha, mana qaranglar akalar, gazi 70 kuchli ga ekan. beraveraylik, uzunligini, горбунослаrini. Mana Sog'liq. akalar, orqa boshlari ham nihoyatda chiroyli. Sog'liqcha mana akalar. Ulgurji narxda mana shular ichida shu ham ketdi. Shu ham ketaveradi, ha? Narxini bor, bitta akamiz shuni telefon qilib "Uka, jo'nat mashina, hammasini bidan qilib qo'yib beraman narxini." Akalar, xudo xohlasa Bitta bodomguli bor. Bitta bodamgul bor ekan, ha, mana. 10 bitta sovlig'i bor, Murodjon. 10 bitta sovliq akalar, bitta qo'chqori bor, xudo xohlasa. Qo'chqorni ham akalar qidirib yurmaysizlar, mana. Qo'chqori o'zi bilan akalar, xudo xohlasa. Mana haqiqiy zo'rlardan boqaman deganlar akalar bugun aloqaga chiqaverasizlar, mana haqiqiy yosh variantlari, uzoq yillar, 10 yillab akalar, xudo xohlasa bolalarni olib mana ko'paytirib yurasizlar o'zlaridan, xudo xohlasa. Hammasini oyoq qo'li uzun, Murodjon. Haqiqiy zo'rlardan akalar, xudo xohlasa. Самый главный akalar yosh, xudo xohlasa. Kech kuzga qochadi. Yaxshi boqishsa, yem tashagini berib, qonini chiroyli to'g'iz yaxshi boqishsa, kech kuzga mana shunga qo'chqor qo'shsa bo'laveradi. Mana, akalar, xudo xohlasa kech kuzga Bodom guli bilan qochib qoladi. Qochib ketdi. Ash bodom guli ham. Chalsa ekan. Bobur aka, bu qo'ylarni maqtamaylik. Bugun partiyalar ham ko'p ekan. Kun ham isib ketyapti, Bobur aka. Bitta chiroyli qilib narxini ayting. Tirs tirs narxini aytaylik. Ha. Bo'ladigan ish qilaylik, cho'zolmay. 4 500 000 so'mdan, Murodjon. 4 million 12tasini olganga 4 500 000 so'mdan Samarqandgacha доставка qilib beradi. Samarqandgacha qilib berasiz доставка ni. Undan uyog'iga kelishasiz. Undan ham bor kelishilgan holda, chunki qo'zilarni foydasi oshiqcha baland narx qo'yganim yo'q. Mana akalar, xudo xohlasa 4 million. Dastlabki gazni o'rtada qilishadigan bo'lsa, vodiy bo'ylab, O'zbekiston bo'ylab qilib beraman. O'zbekiston bo'ylab qilib berasiz. Agar vodiy bo'ylab olishsa, 4 million 500 mingdan kami bor. Ozmoz o'tib beraman. O'tib berasiz. Yana o'tib beradigan joyi bor. Beraman, ha. Qo'zilarni ham bir qator ko'rsangiz, soldat go'shti terilib turibdi. Mana akalar, xudo xohlasa Dumbalari ham ochiq hammasini. Osilgan dumba yo'q. Quloqboshlari ham uzun. Quyruqlari ochiq akalar, haqiqiy zo'rlarda boqaman deganlar akalar bugun aloqa chiqarasiz. Bitta qo'chqori bor akalar. Mana qolgan hammasi akalar urg'ochi. Ishonchli murojaat, sinovdan o'tgan, qonunlari zo'r chiqyapti, yeb ichishlari ko'rilgan. Mana yurish turishlarini ko'ring. Ukol vaksinalarni qilingan. Qilingan hamma yo'q, ha? Yo'talishiga, burnoq shamollashga ukollar qilib qo'yganman. Mana akalar. Bir haftaga kafolatini beraman jonidan boshqa yerga, yeb ichariga. Bobur aka bitta ikkita so'rashsa takror video qilib Obunachilar sotaverasiz. Video qo'yyapti, xudoga shukr, laykni bosib qo'llab-quvvatlashyapti, men chiqargan narximni o'tib beryapman. Bilgan biladi. Akalar, kommentariy yozib qo'yinglar, mendan qo'yaveringlar, o'tib beryapman qo'ygan narximni. Joningiz sog' bo'lsin. Tepasiga kelib ko'rishsa ham bor-u, yoqadi. Qo'y ko'pda, qo'y bilan qo'yni farqi bor, Murodjon. Buni yarichga urg'ochilarni bor-u. Yana ham bermayapti. Qarang, kiyik singanim qonli. Zo'r narsa ekan jonivor. Mana qo'zi hali. Qo'zichoq. Bundan kattaroqlari ham bor. Kattarog'idan olaman deganlar videoni oxirida ko'rib, bundan keyin 3 ta zo'ri bor. Zo'rlardan bor. Qo'chqorga tayyori bor. Kattalari ham bor ekan akalar. Mana xudo xohlasa videoda erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Yirik variantlari ham bor ekan akalar. Arzon. Murodjon, meni ko'nglim to'lmadi. 4 million 400 ming so'mni olishsin. 4 million 400 ming so'mdan. Bir joyga ketaveradi. Hech joningiz sog' bo'lsin. Akalar, 4 million 400 ming so'mdan akalar Bozorga ham bir joyga bo'lsa olar ekansizlar xudo xohlasa. Bemalol xudo xohlasa bozorga ham solishtirib mana Bemalol bozor bilan solishtirib olish. Kommentariyaga akalar o'z fikrlaringizni yozib qoldirasizlar. Xudo xohlasa arzon qimmat bizga qiziq akalar. Jizzax qo'y emas-da bu. Jizzax qo'y emas. Bu talasni qo'y, Qirg'iziston talasni qo'ylar. Qirg'iziston akalar talasni qo'yi ekan. Bitta bitta terilgan bular. Mana akalar yuzlari ham nihoyatda chiroyli. Oson bo'lmayapti, Murodjon. Haqiqiy yosh variantlardan, tozalardan, zo'rlardan boqaman deganlar bugun aloqada bo'laverasizlar mana akalar. Xudo xohlasa sifatlari a'lo darajada xudo xohlasa uzoq yillar bolalarni olib yurasizlar. 4 million 400 ming so'mdan akalar mana. Ma'lumotni berish kerak obunachilarga buni. Mana Joningiz sog' bo'lsin. Mana akalar, xudo xohlasa aloqa chiqarasizlar. Keyingi partiyalarga o'tiramizmi? Ha, keyingi partiyalarga o'tamiz. Akalar, biz endi keyingi partiya. Hurmatli obunachilar, biz endi ikkinchi partiya, ikkinchi partiyaga yiriklaridan, go'zallaridan, zo'rlaridan akalar mana. Xudo xohlasa Qo'chqorga tayyor variantidan. Bobur aka, o'zingiz ma'lumotlar berasiz bu haqida. Birinchi partiya uka kichkinaroq ekan, kattarog'i kerak degan akalarimiz bo'lyapti. Ha. Kattarog'idan 3 dona aytuvdimmi boshida? Mana kattalardan akalar, yiriklaridan 3 dona haqiqiy zo'ridan. Murodjon. Avgust To'nlari ham zo'r ekan, Bobur aka, to'ni ham. To'ni ham chiroyli. To'ni ham chiroyli ekan akalar. Avgust oyiga tayyor qo'chqor xudo xohlasa, qo'zi. Orqa ovoshlarini qaranglar, orqa ovoshlari ham juda chiroyli mana akalar, xudo xohlasa haqiqiy zo'rlardan mana akalar. Mana yurgizib ham sizlarga ko'rsatamiz mana. Yurish turishlari ham orqasidan ko'rishsin. juda chiroyli. Obunachilar maza qilishadi, olgan odam maza qiladi. Bir joyga olishlarni tavsiya qiladi. 3 dona bir qo'ra variant akalar mana. Ha. Uzoq yillar bolasini olishadi-da, Murodjon buni. Mana qurib qolmagan akalar, xudo xohlasa eti boshi ham yaxshi, yuzlari ham juda chiroyli, oyoqlari akalar mana stakan tuyoq mana. Zo'ridan mana. Go'zallardan boqaman deganlar akalar aloqa chiqarasizlar. Bittasini oldida egiz tumori ham bor ekan akalar. Chalpon quloqlardan qaranglar akalar. Hamma narsa quloqlari mana chalpon quloq mana. To'nlari, tushlari nihoyatda chiroyli mana oyoqlari mana akalar. Juni o'zi to'laydigan variant. Hali tish buzmagan dedingiz a? Bular hali qo'zi. Hali qo'zi. Necha oylikka beramiz? 8 oylik, 9 oylik. 8-9 oylik atrofida. Qo'y basini nima deymiz? Yirikroq ekan bular. Qo'y baslari 75 plyusga olishaversin. 75 plyusga. Akalar 80 da ham bo'laveradi mana. 75 plyusga olaveragansizlar akalar, mana qaranglar. Yuzlari nihoyatda yana o'sadi Murodjon. Ha, yana o'sadi, xudo xohlasa akalar. Hali qo'zi tishi buzilmagan mana, xudo xohlasa uzoq yillar bolalarni olib yurasizlar. Qo'chqorda zo'ri bor degan ukalarga tavsiya qilaveramiz akalar. Qo'chqorda o'sha zo'rini qo'shasizlar akalar, uzoq yillar bolalarni olib, xudo xohlasa o'zidan ko'paytirib yurasizlar akalar. 3 dona ekan, haqiqiy zo'ridan. Qo'chqorda yaxshisi bo'lsa bor-u. Ha. Mana shu qo'ylar ham beradi bolani udor qilib. Zo'r. Qo'chqor tozasi bo'lsa, Aha. zo'r tushadi bundan tushgan bolasi ham. Chunki bular ham qo'zita, bular ham hashak qo'ymas. Yaxshi narsa. Puli ham yo'lida bo'ladi. Puli ham yo'lida bo'ladi deydilar. Sizlar qimmat bo'lmaydi mana. Osmondan narx qo'yilmaydi bularga. Yo'lida qilib Xudo xohlasa kommentariyaga iliq fikrlarni yozib qolaverasizlar akalar, xudo xohlasa. Xo'p, Bobur aka, yeb icharga bir hafta garantiya ham berasiz. Ha, o'zi Bemalol. qonun, ha, gum bo'lib yotibdi. Yeyish o'zi aniq u mana. O'zi bilinib Yeyishlari turibdi. akalar zo'r. Orqa boshlari nihoyatda chiroyli. Bemalol mana bir hafta emas, 10 kunga yeb ichishiga kafolati bor. 10 kun kafolati bor, ha? Ha. Mana akalar. Ishonchli qo'ylar chiqadi. Baraka uz kanalimizga sinovdan o'tkazib keyin chaqiramiz. Bo'ldi, joningiz sog' bo'lsin. Bunday narsa chiqmaydi bu kanalda. Bobur aka, bu narxi nima deymiz? Ertaga muammo kerak emas. Obunachilar olib duo qilishadi hali. Joningiz sog' bo'lsin. Narxi Murodjon Ha. 5 million 600 ming so'mdan. Nima deysiz? 5 million 600 ming so'mdan. 5 million 600 ming so'mdan akalar, uchtasi bir joyga ketsa. Bobur aka, o'zi narxlarni siz arzon chiqarasiz. O'z yo'lida Ha, o'zi yo'lida bo'lyapti. Yarim qil osmondan olib chiqib yerga tashlab Ha, yuborish kerak men yo'q. so'raganim yo'qman, o'zingiz bilib o'tib beryapsiz Bobur aka. Shunga ham bir tekis qilib 300 ming xayrli qilib bering. 5,5 5,5 dan bo'lsin Bobur aka. 5,5 dan bo'ldi. 5,5 dan. 5,5 dan xudo xohlasa telefon qilishadi. Xudo Vodiy xohlasa bo'ylab Toshkentgacha qilamiz, Murodjon. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Ha, qo'zilar ham. Mana vodiy bo'ylab ushlab ko'rsating mana. Jonivorlarni mana. Qaranglar, mana. Egizak tug'ib berishi ham mumkin, Xudo bersa. Qaranglar oldida mana. Mana Egiz qo'zi. tumorlari bor. Jonivorlar hali qo'zicha hali ancha bor ekan tushorishiga. Bu qara, onisini ham вообще chiroyli. Jonivorlar qaranglar mana. Mana стойка larga alohida ahamiyat berasizlar. Haqiqiy zo'rlardan. Olgan odam bor-u. Ha, Xudo xohlasa duo qiladi mana shu qo'yni olgan odam. Duo qilib boqadi. Xudoyim. Qo'chqorlar tayyorda. Qo'yib ko'rsat стойка larni. Mana jonivorni qaranglar, tuxumni qaranglar. Tuxumni mana qizil. Garbonuslari nihoyatda yana chiroyli. bormi shunaqasidan deyishyapti. Chalqon qulog'idan akalar boqaman deganlar alohida ko'rasiz. Orqa boshlari ham nihoyatda chiroyli mana. Zo'ridan boqaman deganlar. 500 ming so'mdan Murodjon Toshkentgacha доставка si ichida bo'ladi. 5 million 500 ming so'mdan akalar Akalar Samarqandgacha qilib beramiz. Samarqandgacha qilib berasiz. Akalar Samarqandgacha ham qilib berar ekanlar. Haqiqiy zo'rlardan boqaman deganlar aloqa ochib ko'rasizlar. Xo'p, xudo xohlasa telefon qilishadi, odamni ishini bitirasiz. bitadi. Ishini bitirasiz. Ikkilanma telefon qilishaversin. Biz narx qo'yyapmiz, mana shu narxga sotar ekan bu bola deb o'ylashmasin. Savdo qilish sunnat amal deyishadi. Sunnat qilib savdo qilishsin, kamini qilib o'tib beramiz. Bo'ldi. Yana akalar o'tib bergan joyi bor ekan, xudo xohlasa. Videoni cho'zmaylikda, nariga yana bitta zo'ri bor. Murodjon, Aha. katta ona bola. Aha. Uni chiqarib beramiz. Qo'ygan bolasi. Hozir Ona bola ham bor ekan. Akalar, keyingi partiyalarga o'taveramiz, bizni kuzatishda davom etinglar. Bobur aka, bu shalpon quloq qayda oldingiz, Bobur aka? Murodjon bu Ha. seleksioner odamni qo'rasidan chiqqan. Mana. Buni inasi ham bor ana Hisor, o'zimiz eski urug' Hisorlar bor-ku. Akalar, bular ona bola ekan, mana qaranglar. Bolasi Bolasi, bolasi, mana qaranglar. Inasi bu bo'yot. Shuni ushlab turing. Mana quloqni qaranglar akalar. Quloq tashlab turishini qaranglar. Shalpon narsa. qulog'idan. Akalar, quloq joylashuvini qaranglar. Haqiqiy zo'r ekan akalar. Uzunligini, ha? Gazi kuchli. Oldin ko'rsatib qo'yaylik Bobur aka. Oldini tushlarini qaranglar akalar, tushlarini qaranglar. Tumorlari bor ekan. Tushlari, oldi tumori bor, egiz tumorlari bor. O'ta Haqiqiy beg'am jonivor. zo'ridan mana O'ta zo'r qo'chqor bo'ladi. Mana orqalari akalar, orqalari oyoq kiyimlik, hamma yog'i kelishgan. Mana haqiqiy zo'ridan. Onasi mana oldidagi onasi ham polvon ekan, ayiq polvon ekan onasi ham. Eti ham zo'r. Eti ham zo'r ekan. Bobur aka, bu nechinchi bolasi? Bu ikkinchi bolasi Murodjon. Ikkinchi bolasi. Qo'yimiz 4 tishda. 4 tishda. Tishini ko'rsatib qo'yaylik. Jonivor. To'rttadan oltinchisiga endi yoryapti ekan. Xo'p, bu necha oylikka beramiz Bobur aka? Bu bo'lsa 6 oylik plyusda. 6 oylik plyus akalar, mana qaranglar. O'zida. Gazi kuchli, xudo xohlasa. Ko'ki bu emganda Murodjon bu. O'zlari ko'rib turibsizlar akalar, mana. Xudo xohlasa haqiqiy zo'ridan boqaman deganlar akalar, aloqa ochib ko'rasizlar. Mana jonivor qaranglar. Murodjon inasi ham вообще katta narsa-da. Inasi ham yirik ekan. Akalar, inasini to'shini qaranglar, to'shini. Qo'chqor bilan yotgan bu. Qo'chqor bilan yurgan, a? Tug'ib beradi xudo xohlasa. Avvalo mana shu narsa deb sotamiz. Aha. Qo'chqor bilan yotganda egasi aytdi. Yana bo'g'oz bo'lishi mumkin. Mumkin. Qochib qo'yan bo'lsa tug'adi. Lekin mana shu narsaga ular ekansiz. Mana shu narsaga Quloq tashlab turishini qaranglar akalar, qulog'ini qaranglar. Quloqlari nihoyatda chiroyli mana. Mana. To'g'ri ko'rsataylik. Shalpon quloq. Yaxshilab maslahat qilib, uka men olaman shu qo'y deyishsin, Aha. zo'r narxda qilib qo'yib beraman narx. Akalar, haqiqiy zo'rdan boqaman deganlar, akalar aloqa ochib ko'rasizlar. Akalar, xudo xohlasa aloqa ochib ko'rasizlar. Mana buni qaranglar akalar. Murodjon Shalpon quloq mana qaranglar. Quloq qaranglar. Qulog'ini uchib ham ketadi qo'yaversalar ham qaranglar. Dembo mitfilmda tildi qulog'i. Mana akalar qaranglar. Shalpon qulog'idan boqaman deganlar bu aloqa ochib ko'rasizlar mana. Haqiqiy zo'ridan o'zim tarbiyalab olaman degan ukalarga bemalol tavsiya qilaveramiz. O'ta beg'amta qo'chqor. Mana jonivorni qaranglar. Silasan indamay turadi. Akalar, xudo xohlasa zo'ridan. Xo'p, yeb icharlarda muammosi yo'q. Umuman. Uyda turgan qo'y behijolat. Behijolat akalar, xudo Ichidan xohlasa yana boqilayotgan uyda. sinab olishaverasizlar mana bemalol. Ona qo'ydi, bo'ylari nechaga beramiz? 80 плюс, Murodjon. 80 плюс, ha? O'lchab beraveramiz. 85 ham chiqaveradi akalar, qaranglar, bemalol, xudo xohlasa, bo'yiga tortishmaysizlar. Bu o'zi bolasi ham 80 chiqsa kerak. Mana buni ham qulog'ini ko'rsatib qo'yaylik, to'g'risidan. Mana qarang. Tushlarini ham. Qulog'iga qaranglar, qulog'i shalpon quloq. Zo'ridan boqaman deganlar akalar, aloqa ochib ko'rasizlar. Xo'p, Bobur aka, buni qiziq joyi narxida, narxi nima deymiz Bobur aka? Bir joyga olishsin, baraka topadan qilib ayting. Xudo Xolos xohlasa. 15 qo'ymoqchi edim. Aha. 14,5 deymiz. 14,5. 500 ming o'tib beraman. O'tib beradi, yana joyi bormi yo o'zlariga o'tib berasizmi? Telefon qilib, uka men olaman desa, yana kami bor. Yana kam bor. Ha, men aytganimga sotmayman, o'tib beraman. Bobur aka, bu bitta qo'yib beraylik, yurish turishlarni bitta ko'rsataylik. Aytyapman, buni bu yerga solishtirib olishaveradi. Bozor territoriyasiga ham. Jonivorlar qaranglar, mana. Yurish turishlari mana haqiqiy zo'r, mana haqiqiy kiyiklardan boqaman deganlar akalar, aloqa ochib ko'rasizlar. Mana jonivorlar haqiqiy zo'r narsa. Xudo xohlasa, xo'p, 14,5 dedingiz a? 14,5. 14,5 million so'm. Yana o'tib beraman. Yana o'tib beradigan joyi bor akalar, xudo xohlasa, yana akalar bu mana bo'lmasa bo'g'oz bo'lishi mumkin mana. Xudo xohlasa bolasi mana oldida shalqon quloq o'ynab turibdi. Akalar kimga qiziq bo'lsa aloqa ochib ko'rasizlar, xudo xohlasa ishlaringizni bitirib berishadi. Bizni kuzatishda davom etinglar, biz endi keyingi partiya. Akalar, Bobur akamda yana bitta mana bunaqa urg'ochini haqiqiy noyobidan bor ekan, bir dona ekan, lekin haqiqiy zo'ridan shalpon quloqidan ekan. Yoshidan ekan. Bobur aka, Gapingizni bo'lib qo'ydim, toza arashan bu. Zo'ridan ekan, a? Qorasi. Mana e'tibor bilan ko'rsating, obunachilar ko'rsin. Akalar qaranglar, Garbonoslarini, garbonoslari nihoyatda chiroyli mana akalar. Bo'lma. Bo'lib qo'yapsiz. Hamma yog'i kelgan. Oyoq qo'l uzunligini ham ko'r. Mana. Buni onasi sariq edi. Onasi akalar mana sariq ekan. Xudo xohlasa mana qo'chqor zo'rni qo'shgan ekan, bolani ham lekin zo'r bergan ekan. Jonivorni qaranglar, garbonosiga alohida ahamiyat Bu berasiz. yil hozirdan Qulog'ini qaranglar, qulog'ini nihoyatda uzun. Oldin yana ko'rsatib qo'yaylik qulog'ini. Qaranglar, shalpon qulog'ini boqaman deganlar akalar aloqa ochib ko'rasizlar. Haqiqiy zo'ridan mana. Necha oylikka beramiz, Bobur aka? Bu 6 oylik bo'lsa kerak. 6 oylik, a? Ammo inasi katta narsa edi. 90 dan baland edi inasi. 90 dan baland. Ha, men bolasiga qiziqib oldim, obunachilarga beraman. Mana, akalar bir dona ekan, lekin haqiqiy zo'r ekan. Garbonoslar ham qo'chqorga o'xshaydi, basharasi. Garbonoslari ham nihoyatda chiroyli. Quloq ham mana yuzini yopadi, mana yuzidan o'tib ketadi qulog'i. Zo'ridan akalar, xudo xohlasa boqaman deganlar aloqa ochib ko'rasizlar. Bobur aka, yeb icharlarda muammosi yo'q. Xudo xohlasa sinab olishadi. Boqdim, yeb ichishini ko'rdim, zo'r ekan qo'y. Narxi nima deymiz Bobur aka? Narxi 5 million so'm bo'lsa, Murodjon, O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bepul. 5 million so'm bo'lsa. Bobur aka, bo'ybasidan aytdingmi buni? Bo'ybaslari 70 dan baland. 70 dan baland. Ha, oyog'i uzun buni. Bobur aka, o'tib beradigan joyi bormi? Murodjon telefon qilsa o'zlariga o'tib beradi. O'zlari o'tib berasiz, a? Bu maslahat qilib qo'yga tushunadigan qo'yni taniydigan odam telefon qilsa, ishqiboz oldimki, men baqaman deb men o'tib beraman. Bo'ldi, joning sog' bo'lsin. Akalar kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqa ochib ko'rasizlar. Xudo xohlasa savdolashish sunnat, savdolashib, xudo xohlasa bemalol talash tortishib Murodjon, olaverasiz. buni kelgan narxi bor-da uka, men ham savdo kelgan ham bor narxiga qarab narx qo'yaman. Bo'ldi. Joningiz Kelgan sog' bo'lsin. narxiga qarab qo'yaman. Lekin qo'yni ishqiboziga beraman qo'yni. Olib maza qilishadi. Akalar xudo xohlasa bemalol aloqa ochib ko'rasizlar. Bunda Ishlaringizni ham ochiqdim-da. Xudo xohlasa bitirib berishadi mana. Ikki. Hamma yog'i kelgan. Jonivor yosh variant, yosh variantda mana akalar. Lekin haqiqiy zo'r ekan, shalpon quloq ekan. Kimga qiziq bo'lsa aloqa ochib ko'rasizlar. Biz keyingi partiyaga o'taveramiz. Obunachilar, bizda endi so'nggi partiya, so'nggi partiyaga mana bunaqa oppog'idan ekan akalar, qaranglar, bir jup haqiqiy zo'ridan. Mana akalar, xudo xohlasa havas qilinglar, bittadan like tugmachasini bosib qo'yinglar akalar, xudo xohlasa sizni bizni qo'ramizda shunaqalardan 100 talab boqish akalar nasib qilsin hammamizga. Akalar, xudo xohlasa erinmay ko'rib turasizlar. Bobur aka, xudo xohlasa oxirgi partiyaga zo'rlab qo'yibsiz a? Te oxirgi saqlab turdik-ku buni. Haqiqat noyobidan Egizakka akalar. o'xshar ekanmi? Bir xil ekanmi? Egizakka ham o'xshab ketar ekan jonivorlar. Ammo egizak emas. Mana, ammo lekin egizak emas ekan, lekin emas. qaranglar. Garbonoslari, quloqoshlari but-butun 2-10 ekan mana qaranglar, xudo xohlasa zo'rdan boqaman deganlar akalar aloqa ochib ko'rasizlar bugun mana. Orqa boshlari mana ochiq, quyruqlari mana. Oyoqlari ham juda chiroyli mana. Stakan tuyoq akalar, xudo xohlasa. Mana. Mana. Jonivorlarning haqiqiy zo'ridan mana xudo xohlasa. Bobur aka, o'sha puli arzon mashinasimi? Shu partiyami aka? Ikki dona oq bulutini ishqiboziga olib qo'ydim, mana beradi. Akalar, xudo Birinchi xohlasa telefon ishqiboz. odam ishi bitadi, Murodjon. Birinchi telefon qilgan odamga Ha, bu qo'y narxi ham arzon-da. narxi arzon bo'ladi. Sifati ham вообще zo'r. Akalar, yurish turishlariga qaranglar, yurish turishlari nihoyatda chiroyli. Mana bu qaranglar akalar, stoykasini, stoykasini Chiroyli qo'y bo'ladi. zo'r narsa ekan. O'zi tog'mi? Qirg'izistondan kelgan akalar, mana xudo xohlasa mana. Yurish turadi, o'zlarini ko'rib turib turadi, yurish turishlarini, yurish turishlari zo'r. O'ynab turgan mana xudo xohlasa yeb ichib turish, yeb ichib turgan akalar. Nima muammosi yo'q akalar, mana xudo xohlasa. Mana ikkita xudo xohlasa yoshidan mana uzoq yillar boqib yuraman degan aka-ukalarga tavsiya qilaveramiz. Xo'p, Bobur aka, xudo xohlasa ishqibozlarga to'p qo'yibsiz. Bobur aka, buni ko'p cho'zmaylikda, bu narxi nima deymiz Bobur aka? Narxi 3 million 500 ming so'mlar, videoni boshida aytib qo'ydik-ku, qo'ylar. O'sha qo'ylar shu. A shu ikkita dona yaxshi qo'yim bor dedim, mana shularni aytavdim. Yana o'tib berasizmi deyman-da men. Ha, telefon qilsa sunnatga o'tib beraman. O'zlariga o'tib berasiz, a? O'zlariga telefon qilsa o'tib beraman. O'zi narxi arzon, endi mayli o'tib beraman. Akalar, o'sha narxi arzon bo'ldi. Ko'proq murojaat Toshkentlik akalarimiz, hoji bola ishqiboz bo'lishadi oq qo'yga. Mana qara. Ishqibozga sotamiz. Qaydan bo'lsa ham ishqibozi telefon qilaversin. Mana akalar, xudo Vodiy xohlasa. bo'ylab Samarqand, Buxorogacha dostavka qilib beraveramiz. Mana, joningiz sog' bo'lsin. Necha oylikka beramiz bularni? 4 oylik. 4 oylik, a? 4 oylik mana akalar, xudo xohlasa. Puli akalar, xudo xohlasa arzon 3 million 500 ming so'mdan akalar. Mana xudo xohlasa 3 million 500 ming so'mdan xudo xohlasa. Akalar, xudo xohlasa kommentariyaga o'z fikrlarini yozib qo'yasizlar. Agar xudo xohlasa arzon, qimmat. Videoda aytib qo'yaylik. Ishqiboziga maslahat qilib, qaysi partiya qo'y yoqsa ham, yaxshilab maslahat qilib, realni olaman degan odam telefon qilsa, kelishtirib beramiz. Kelishtirib berasiz. Ha, maslahat qilib telefon qilishsin. Bo'ldi, joningiz sog' bo'lsin. Akalar, hamma partiyadan xayri sunnatiga chorlikka o'tib beraman deyaptilar. Xudo xohlasa realni olaman deb telefon qilsalaring, xudo xohlasa ishlaringizni bitirib beradilar mana akalar. So'nggi partiyaga haqiqiy noyoblardan mana 2 dona xudo xohlasa 3 million 500 ming so'mdan xudo xohlasa mana. Puli arzondan mana ser xaridordan akalar, xudo xohlasa. Aloqa ochib ko'rasizlar, xudo xohlasa xayri sunnatiga yana jindek o'tib beradilar. Ey, laykni bosib, obuna bo'lib, kommentariyaga yaxshi iliq fikrlarni yozishsin. Hammasidan o'tib beradi. Hammasi o'tib berasiz, a? Ha, o'tib beradi. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, xudo xohlasa bizda bu so'nggi partiya edi. Qo'llab-quvvatlashsin, gapingizni bo'lib qo'ying. Layk bosib qo'llab-quvvatlashsin. Yaxshi qo'ylar keldi, arzon qilib qo'ydi. Yana o'tib beramiz. Yana o'tib beradi akalar. Joyi bor akalar. Kimga Aloqa qanaqa ochib qo'y ko'rasiz. kerak bo'lsa, telefon qilishaversin, qo'yib beraman. Qo'ldan kelgan. Akalar, bu qo'ylar tugab ketsa ham akalar, xudo xohlasa qo'y yana kelaveradi. Bemalol aloqa ochib ko'rasizlar, xudo xohlasa o'zlari takroriy video qilib, sizlarga qanaqa qo'y kerak bo'lsa, xudo xohlasa sizlarga ishlaringizni bitirib berishadi, xudo xohlasa. Aloqa ochib ko'rasizlar bemalol. Xo'p, so'nggi partiyamizda bu. Ha, so'nggi partiyamiz. Akalar, ketkazgan vaqtlaringiz rozi bo'lsa, hamma chorvasiga Alloh baraka bersin. Kelgusi videoda ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'lasizlar. Bobur aka, obunachilarga nima deymiz? Laykni bossin, hamma obunachilarni qo'rasi qo'yga to'lsin. Barakasini bersin hammaning. Ishiga ham, Joningiz sog' bo'lsin. kasb-koriga ham. Qo'yni yana soni serob, yo'lda kelyapti, telefon qilishaversin. Bo'ldi. Qo'y bor. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, ko'rishguncha xayr.